Assalomu alaykum, Sho'rva chorva kanali obunachilari. Hurmatli obunachilar, bozor bo'yicha narx-navolarni yoritib boramiz. Kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Bozor bo'yicha narx-navolarni qo'llangancha yoritib boramiz, akalar. Akalar, mana shu toylarimiz 13 dan bir joyiga, 13 million so'mdan bir joyiga. Mana, boqish olishda zo'r toy, baytalagan ikkalasi ham. 13 milliondan baraka bo'lgan toylarimiz. Toylarimiz 20 million 500 mingdan baraka bo'ldi. Mana shu buqamiz 70 ming so'mdan baraka bo'ldi. Mana, simmentalga gibrid ekan. 70 ming so'm, 857 kilo ketdi tarozi. Mana, akalar, molimiz. Mana shu toyimiz 18 millionga baraka bo'ldi. Mana, akalar. Erkak ekan, 18 millionga boqishga olishibdi. 18 millionga baraka bo'libdi. Toy 2 yosh atrofida ekan. Erkak toyimiz boqishga olishibdi. Kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, bozor bo'yicha narx-navolarni yoritib boramiz. Mana shu buqamiz Mickey Mouse buqamiz 28 million so'mga baraka bo'libdi. Mana, akalar. Mol zo'r, boqishga olishibdi. Bu shvedi 29 millionga baraka bo'libdi. Mana, akalar, sifati zo'rlaridan. 28 ga mana 29 shvedga Mickey Mouse'imiz. Ikkita otimiz 31 millionga baraka bo'libdi, akalar, mana. Boqmaga zo'r ekan, sal ozg'inroq variant ekan, lekin 31 millionga jupiga 15 yarimdan. Mana, akalar. Komment yozib ketinglar, arzonmi, qimmatmi? Shu otimiz 21 millionga baraka bo'ldi. Erkak otimiz zo'r. 21 millionga boqishga olishibdi. Mana shu buqamiz 26 millionga baraka bo'libdi. Boqishga olishibdi. Mol zo'r, sifati zo'r edi. Mana bu yerda kimdir qo'chqor qochib ketdi. Mana hozir bozor bo'yicha aylanib yuribdi. Mana shu otimiz 32 million bo'ldi. Mana, sifatiga baho berib, mingni zo'r ekan. 32 millionga olishibdi. Bitta toyimiz 36 millionga baraka bo'libdi. Mana otlarimiz. Ot narx-navosi so'ragan aka ukalarimizga 36 millionga bir joyda. Bitta buqamiz 49 milliondan qaytibdi. 49 million qilibdi bozor. Bittamiz 11 million bo'libdi mana. 11 millionga olishibdi. Zo'r ekan yurish. Ham molni boshiga nima qilgan, baho beringlar, mana bitta dom peshanasi bor ekan. Egalari 40 million so'rashayotgan ekan, bozor 35 yarim. Taroziga 69 mingdan baraka, 69 mingdan berishmabdi. Sifatiga baho beringlar, mol zo'r, sifati o'tkir, bellari ham hozir sifat buqa ekan. To'qol 69 mingdan taroziga berishmabdi. Oyog'ida 35 yarim million. 40 million so'rashayotgan, kam bo'lgan. Peshanasida g'urrasi bor ekan. Mana shu Greenford buqamiz 33 millionga baraka bo'ldi. Samarqandlik akalar olishdi so'yishga 33 millionga. Mana, 33 millionga so'yishga Samarqandga olishibdi. Greenfordda originali ustalik. Mana shu ona bola sigirimiz 22,5 millionga baraka. Bolasi erkak ekan. 22,5. 22,5 ga baraka. Mana shu ham 66 mingdan baraka bo'ldi taroziga. 66 mingdan. 550 ta kelibdi boyiga, 66 mingdan baraka bo'lgan buqamiz. 550 ta taroziga. Mana shu Angus buqalarimiz 68 millionga baraka, 34 milliondan. Mana, 68 millionga. Mana shu boqma buqalarimiz 28 millionga 23 million so'rashyapti. Ikkalani oqi 23 million. Mana, boqmaga zo'rlaridan, jaydarini bo'yindor bo'yindor zo'rlar. Qiziqqanlar tagini nomer yozib qo'yamiz, mabodo bemalol telefon qilib aloqaga chiqib ko'rsanglar bo'ladi. Mana, akalar, 23 millionga 28 million. Mana shu oqini 21 million qilishyapti. 23 million so'rashyapti, bozor 21 million qoldi. 21 millionga berishmayapti. Yemlashga mana shu oq buqani savdo qilishyapti. Jaydanni zo'rlari bo'yindor variantida. Sizga yo'q, siz. Endi mana hisob olaman. Ustiga yo'q edi, biza bildikda rasm. Yo, rasmga olmayapman sizlarni.